salom sizlar bilan ozimjon yo'ldoshev ushbu videoda men sizlarga qanday qilib forex Club, ya'ni libertex brokeriga visa karta orqali pul to'ldirishni ko'rsatib o'taman visa karta orqali to'lov qilish juda ham oson va tez pul tushirishda ham chiqarishda ham sizda hech qanday muammo bo'lmaydi shuning uchun biz ko'proq visa kartadan foydalanamiz demak buning uchun kabinetga kirib olishimiz kerak kabinetga kirganingizda mana tepa tomonda пополнить degan tugma turibdi balki siz kirayotgan payt u mana bu pastda yoki mana bu burchakda bo'ib qolishi mumkin farqi yo'q bu yerda пополнить degan tugmani bosish mumkin yoki mana profiliniz ustiga olib kelsangiz pastda ham пополнить счет degan tugma turibdi mana shu orqali to'ldirsa ham bo'ladi yoki aynan qaysidir hisobga pul tushirmoqchi bo'lsangiz mana bu yerdan tanlaysiz aynan o'sha hisobni va aynan o'sha hisobni tanlasangiz mana to'g'risida ham пополнить degan yozuv chiqadi ana o'shani ustiga bosib ham to'ldirsangiz bo'ladi keling biz mana bu menyudagi poo to'ldirib ko'ramiz mana bosdik pul to'ldirishni e, bosdik hozir esingizda bo'lsa avvalgi videoda biz veb money elektron koshelog orqali pul to'ldirgan edik va puli yechib ham ko'rgan edik va juda judayam oson tushib yechib chiqqandi viza kartada ham shunday faqat eslatib o'tiladigan narsa bor viza kartani olayotganingizda siz yaxshi ishlaydigan zamonaviy texnologiyalarni qo'llaydigan универсальный viza kartasi bor bankdan viza karta olishingiz kerak yoki mastercard ham bo'laveradi union pay kartalarichi desangiz buni men sinab ko'rmagan va siz o'sha унивersальный ishlaydigan qaysi banklarni desangiz men o'zim ishlatib ko'rganim hamkor bank undan tashqari yaxshi bank deb eshitganman kapital bank aloqa bank davr bank shunga o'xshash ya'ni zamonaviy xususiy banklardan olish tavsiya qilaman Çün, chunki ularda eng so'nggi texnologiyalar qo'llangan shuning uchun hech qanday to'lovlarda muammo bo'lmaydi siz visa Buna, viza karta ochirish uchun bankka borasiz qanday qilib viza karta ochish alohida videosi bor uni ko'rib olishingiz mumkin ana undan keyin kartochka ochirib kelganingizdan keyin ham unga pul tashlab kelganingizdan keyin ham kartochkani ozgina sozlamalari bor buni viza kartochkalarini sozlash degan alohida videoyimiz bor ana o'shanda hamkor bank kartochkalar misolida ko'rsatilgan agar men boshqa bank kartalarini ishlatib ko'rgan bo'lsam albatta ular haqida ham instruksiyalarni telegram kanalimizga va mana bu darsligimizga qo'shib qo'yganmiz albatta siz viza kartadan pul to'ldirishdan avval ushbu videoni ko'ring chunki ko'pchilikda pul to'ldira to'ldirolmayapman pul tushmayaptiku degan holatlar bo'ladi va yana ehtiyot bo'lish kerak viza karta raqamlarini ko'ringan yerga kiritilavermaydi ko'ringan broker ekan sayt ekan internet magazin ekan deb kiritish juda ham xavfli chunki pullarni o'g'irlab olish imkoniyati bor bunda va men o'zim yo'qotganman ham shuning uchun ogohlantirib ketyapman forex klub libertex brokeri yuz foiz ishonchli shuning uchun qo'rqmasdan bunga kirsangiz bo'ladi demak mana pul to'ldirish formasi ochildi bu aynan kartochka uchun ho'p endi qaysi hisobga pul to'ldirmoqchimiz o'shani tanlaymiz meta trayler to'rtga to'ldirmoqchiman endi qaysi usuldan deyapti bank kartasi skrill, jeton veb money veb monyi ko'rganedik scrill bizda ishlamayotgan jeton yo'q demak bank kartasi endi qanchaga to'ldirasiz deyapti Xo'p, endi siz bir marta to'ldirganingizdan keyin katta summaga ya'ni tavsiya qilaman birinchi marta pul to'ldirganda eng kamida 100 dollarga pul to'ldiring nimaga chunki 100 dollarga pul to'ldirsangiz sizga 100 dollarga teng miqdorda birinchi martaga faqat bir marta подарочный bonus beradi bu degani yuz dollaringiz ikki yuz bo dollar bo'lib qoldi degani emas lekin yuz dollar alohida hisobda turadi siz misol ishlay boshlaysiz to'g'rimi ozgina ozgina ishlaysiz shundan ozgina ozgina sizga mana shu yuz dollardan o'tadi misol bir kishida sinab ko'rgandik birinchi marta tashlaganda besh yuz dollar tashagandi keyin ikki yarim ming tashlagan jami uch ming dollar bo'lgan hisobida uch ming dollarni потеря qilib yo'qotib qo'ydi minus bo'lib qoldi lekin o'sha birinchi marta tashlaganda besh yuz dollar olgan bonusi unga podarkaga berilgan edi o'sha savdo qilish mobaynida qilgan savdosi evaziga unga ozgina ozginadan o'zlashishib haligi besh yuz dollarni u yechib oldi bu degani u yo'qotishi ikki yarim mingga tushdi deganimi besh yuz dollar xuddi unga osmondan tushganday bo'ldi shuning uchun birinchi martada ko'proq pul tashlashni eng kamida yuz dollarni tepada tashlashni tavsiya qilaman hozir mana biz yuz dollar yozganimiz bilan bizda mana pastda bonus degan yozuv chiqmayapti u mana bu yerda chiqib qoladi taxminan taxminan mana shu yerlarda bonus degan yozuv chiqib qoladi ya'ni qancha miqdorni belgilasangiz biz hozir ikkinchi marta pul to'ldiryapmiz shuning uchun bizda bonus degan yeri chiqmayapti ho'p viza kartadan eng kam pul to'ldirish bu o'n dollar o'n dollardan kamiga pul to'ldirmaydi ya'ni eslatib o'taman viza kartadan pul to'ldirayotgan paytingizda bankingizning ham oladigan ulushini albatta e'tibordan qochirmang shuning uchun siz misol e, bank misol hamkor bank misolida aytsam yarim foiz usluga oladi bu degani yuz dollardan ellik sent usluga olib qoladi misol men hisobimda yigirma dollar bo'lsa hamma yigirma dollarini yozsam ham nima pul o'tmaydi men misol o'n to'qqiz dollar yozishim kerak ana yani, o'shanda tushirgan pulim yetadi e, pul yechishdagi komissiyalarini u pul yechish mavzusida ko'rsatib o'taman hozir mana o'n to'qqiz dollar tushiradigan bo'lsak mana pastda ko'rsatyapti o'n to'qqiz dollartushar ekan komissiya o'n to'qqiz sent ya'ni yuz dollarga bir dollar komissiya olamiz deyapti lekin xavotir olmang bu komissiyani broker sizga yana bonus qilib qaytarib beradi mana mana pastga yozib qo'yibdi mana mandeyapti ya'ni bonus, bonus mablag' bilan kompensatsiya qilamiz deb qo'ygan hop demak hozir o'n to'qqiz dollar tushirib ko'raman chunki kartochkamda yigirma dollar bor xolos hop endi mana bu pastga tushamiz summani belgilagandan nomer karta degan yertiga qaysi kartadan to'lov qilmoqchisiz shuni yozish kerak ya'ni kartaning raqami bor 16 talik raqamini yozib chiqasiz demak mana bu yerga nomer karta degan yeriga 16 talik raqam 16 talik karta raqamini hammasini yozib chiqasiz Yozganingizdan keyin pastiga kartochkani ism familiya ya'ni имя карты ya'ni karta kimni nomida bo'lsa o'sha kartadagi ism familiyani katta katta harflarda yozasiz misol vasiliy ivanov deb qo'yib xuddi 'ha shu ko'rinishda unutmang viza kartochkalardan pul to'ldirayotganda siz qaysi nomga ochgan bo'lsangiz o'sha kishini nomidan pul to'ldiring agar siz o'zingizni nomingizga ochib boshqa kishini kartasidan pul to'ldirsa bo'ladimi desangiz albatta bo'ladi karta soz holatda bo'lsa tushaveradi lekin pul chiqarolmaysiz misol men o'zim nomimdagi hisob va o'zim nomimdagi kartochkadan bemalol pul tushirib chiqara olaman lekin boshqa kishinikidan tushirsam keyin men uni kartasiga chiqara olmayman chunki kartochka boshqa kishini nomida meni kabinetim boshqa kishini nomida men pul chiqarishim uchun yana o'zimni nomimdagi kartochkadan ozgina bo'lsa ham pul tashlashimga to'g'ri keladi shuning uchun albatta kimni nomida bo'lsa kartochka hisob ham o'shani nomida bo'lishi kerak endi mana bu yerdagi yerdagс degan yerdagi bu yerga kartaning amal qilish muddatini yozasiz va eng muhimi mana bu yerdagi svv yozasiz svv qayerdanligini bilmaganlarga kartochkani orqa tomonidagi uchta raqam tochkani viza kartochkani orqasida yettita raqam bo'ladi o'shani oxirgi uchta raqami svv kod bo'ladi buni viza kartochka sozlash mavzusida kartochkaning qaysi raqamlar nimani bildirishi tushuntirilgan shu yerda eng muhimi sizni kartangizni raqami amal qilish muddati kimni nomidaligi va svvi kodini bilsa tamom xohlagan kishi hech qanaqa sizni kartangizni qo'liga olmasdan turib pul o'g'irlashi mumkin bemalol shuning uchun unutmang cvv kodlarni va mana bu karta raqamlarini ishonchsiz yerlarga yoza ko'rmang menda shunday bo'lgan pul meni kartochkamdan pul o'g'irlashgan chunki men bilib bilmasdan har xil yerlarga e, kartochkamni qoldirganman albatta broker o'g'irlamagan boshqa bir qanaqadir saytlariga shubhali saytlarga yozganimda o'rnagan keling endi mana shu narsalarni hammasini to'ldiramizda keyin mana pastdagi пополнить degan tugma hozircha yonmayapti shu yonadi shunday bosib to'lov qilishga o'tamiz xo'sh mana hamma ma'lumotlarni kiritdik hammasini to'g'ri kiritganingizga amin bo'ling va пополnitь tugmasini bitta bosamiz va to'lov o'tish jarayoni boshlanadi to'lov momentalni hech qanaqa ortiqcha nimasiz сразу o'tadi ho'p bu yerda неудачин dedi mana sizda to'lov o'tmasa shunaqa bo'ladi agar o'tsa удачно deb chiqadi ya'ni o'tdi deydi o'tsa srazi o'tadi lekin ba'zi bir to'lov tizimlarida e, ba'zi bir saytlarda sizdan qo'shimcha kod so'raydi ya'ni bankingizdan sms bo'lib kod keldi kiriting deb so'rashi ham mumkin lekin forex klubda srazi o'tadi hozir неудачно deydi nimaga chunki bizning Visa kartamiz hali sozlanmagan mana bu yerda sabablarni yozib qo'yapti. kartochkangizda yetarlicha pul bo'lmasligi mumkin deyapti de. boya aytganimdek sizda yuz dollar bo'lsa yuz dollar hammasini yozsangiz pul o'tmaydi chunki komissiyaga yetmay qolgan ho'p onlayn to'lovlarga ruxsat berilmagan bo'lishi mumkin deyapti de. yoki cvv noto'g'ri kiritilgan yoki kartaning срок дейсdeydi de. amal qilish muddatlari kechgan bo'lishi mumkin попробуйте занова deyapti biz mana bu попробт аов bosamiz yoki shunchaki ikkisi bosib yana qaytadan пополнит etib bosishimiz mumkin biz karta raqamlarini endi yana boshqatdan tekshirib to'g'rilab kiritamiz hozir ikkinchi marta пополниtni bosib kirganimizda bizdan yana o'sha karta ma'lumotlarini kiritishni talab qilmaydi mana e'tibor bergan bo'lsangiz forex glub srazu nimasiga bazasiga oldi lekin mana pastida добавить новый degan tugma turibdi agar biz qaytadan yana yangi karta kiritsak va bu yerda albatta dобавить новыйni bosing ya'ni kartochkani raqami yoki ism familiyada amal qilish muddati xato bo'lsa добавить новыйni bosib yangidan kiriting lekin qolgan hamma narsasi to'g'riu lekin kartochkangiz mana bu bank programmasi tomonidan sozlanmagan bo'lsa siz u tomondan sozlab mana bu yerga srazu svv kodini kiritib mana bu yerda yana пополнить tugmasini bosib kirishingiz mumkin keling hozir kartochkani sozlab olamizda ana undan keyin svvi kodni yozib srazu to'lov qilishga o'tamiz demak biz kartochkamizdagi muammolarni bartaraf etdik uni sozladik va mana hisobni belgiladik summani yozdik va svv kodini kiritdik eng muhimi svv kodini to'g'ri kiritganingizd mana bu koschaga bosib tekshirib olishingiz mumkin va endi пополнить tugmasini bossak bo'ladi endi menimcha endi bizni to'lovimiz bemalol o'tadi va bo'ldi mana платеж завершен успешно hozir e'tibor bergan bo'lsangiz hali hech qanaqa bir nima qilganim yo'q o'zgacha harakat qilganim yo'q shunchaki kartochkani sozlab qo'ydim bo'ldi mana bizni hisobimizga pul o'tdi qo'shimchasiga biz pochtamizni tekshirsak pul o'tganligi haqida mana xabar ham keladi mana средства зачислен на счет deyapti pul yesangiz ham tushirsangiz ham mana shu xabar nima keladi qancha summa tushirganingiz yoki boshqalar kelmaydi shunchaki pul tushganligi haqida yoki chiqqanligi haqida ma'lumot keladi hop mana 19 to'qqiz dollar tushirganimiz haqida ma'lumot keldi endi hisobimizni tekshirib olamiz mana o'n to'qqiz dollar 1 sent bir sent puli bordi o'n to'qqiz dollar tushdi mana ko'ryapsiz visa kartadan pul to'ldirish ham qiyin emas juda ham oson va vebmanyga qaraganda komissiyalari ancha kam tushirganda lekin pul chiqargan paytida vebmaniga e, komissiyalari kam vizaga sal ko'proq lekin forex klub brokeri insofli broker u ko'p pul olmaydi buni pul yetish videosida alohida ko'rsatib o'taman hozir agar biz birinchi marta pul to'ldirganimizda misol 500 yuz dollarmi yuz dollarmi ikki dollarmi сразу pulni tushirib srazi orqasiga qaytarib yechib olaveramiz bu yerda e, biz yo'qotadiganimiz 1% komissiyaga va 2.5% nima pul yechayotganda komissiyaga ketadi xolos за то biz birinchi marta ko'p pul tushirganimiz uchun bonus olib Masalan, 1000 dollar tashlab turib 100 dollar bilan ishlamoqchi bo'lsangiz 900 dollar shuna qaytarib yechib oladi, 100 dollar bilan davom etib ketaverasiz за то siz 1000 dollarlik bonusga ega bo'lasiz shuning uchun unutmang forex klubga birinchi marta pul tushirganda birinchi marta faqat bir marta ko'proq tushuning. bunda boshqa ortiqcha bonuslar yo'q ba'zi ba'zi paytlarda bayram munosabati bilan berib turadi buni qaynoq xabarlarni olish uchun albatta telegram gruppamizga a'zo bo'lib qo'ying shu yerda biz eng so'nggi yangiliklarni aytib boramiz e'tibor uchun rahmat men keyingi videoda ko'rishguncha keyingi videoda xuddi shu viza kartadan tashlangan pullarimizni yechishni ham albatta o'rganib olasiz